โปรโมชั่นQayerga boramiz bugun? Shuncha. Qayergadir borging kelyaptimi? Kinogami, masalan? Hech qayerga borgim kelmayapti. Zo'r yangi restoran ochilibdi. Mayli, o'zing bilasan. Mana shkaf tepasida pul bor. Pulni nima qilaman? Ishlatasan, magazinga chiqishing mumkin. Oyim bilan bozorga tushishing mumkin. Xohlagan narsangni olasan. Oyimga aytib qo'yma. Xo'pmi? Xo'p, qancha ishlatsam ishlataveraymi? Ishlatur. Rostdan? Hı? Ishlatur. Sen shu hammasi bilasan-ku. Nahotki shu bo'lsa sevgi, nahotki shu bo'lsa hayot.